Davlatimiz rahbari tomonidan 2021-yilda yetim bolalar va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlashning yangi tizimini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan andijonlik Azizbek Usmonov ham ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan turar joyga muhtojlar sifatida hisobga olingan. Ushbu yoshga Andijon tumani Sadidagi mahallasi hududidan uy olish uchun sertifikat topshirilgan edi. Xo'sh, Azizbekning kelajakdagi rejalari qanday? Birinchi navbatda o'qishni yaxshi tamomlab, yaxshi ishga joylashib, yaxshi yashashdan. Bolaligingizda kim bo'lishni orzu qilardingiz? Yoshligimda prokuror bo'lmoqchiman. Keyin niyatlarim o'zgarib qolib, boshqa joyga o'qishga kirib, o'sha keyinchalik bu narsaga bo'lgan ishtiyoqim birinchi sekin. Hozir o'qishimni tamomlab, o'sha o'zim yo'nalishim bo'yicha biron zavodga joylashib ishlayman. Yoshligimda o'zim xohlaganiga Endi bilmayman, taqdir bo'lmagan ekan, ishonmaganman. Azizbek, yolg'izlik nima? Bu narsani boshqa odamlar his qilishini xohlamayman. Yoshligimda o'zim olmagan mehrda shu oilamga, farzandlarimga. Ota-onangizni eslaysizmi? Hech bo'lmasa rasmini ko'rganmisiz? Rasmini qayerdan ko'rganman, lekin aniq misol. Ana misol mashina qadar. Ular ham hodisaga kelib, ota-onaman desa. Qabul qilaman. Hech qaysi ota-ona farzandini tashlamasini keyin imkoni bo'lganda taqdirimni o'zgartirishdi. Keyin eng katta orzuingiz nima edi? 8 yil, 10 yil, 15 yil ichida, 20 yil ichida. Qayta orzularim ko'p edi. Bitta emas, hammasi. Billa. Ota-onamni topish, chiqishimga, bitirishimga ota-onamni topish. Ulardan endi bilmayman qanaqa sharoit bo'lgan. Ularni ham endi tushunmayman, chunki tushuntirishmagan ham. Birinchi chiqishim kelib shu ota-onam topishadi. Endi menimcha hamma shu menga katta bo'lgan bolalarning ko'pini niyati shu edi. Shu gaplashadi, gaplashib o'tiradi. Asosan kech paytlari shu qul mahal bo'lganda. Nima qilyapti ekan, qayerda ekan. Shunaqa endi ayrimlarni ota-onasi keladi, ko'rardik. Ha, mana kelyapti ekan. Bizniki kelarmikan? Xudoga shukr qilaman, tan jonim sog'. Kelgan eng xursand bo'lgani, ancha yildan beri kutgan orzuimga erishdim. Uy oldim mana. Endi o'zim unaqa qilib topmadim, lekin davlat tomonidan menga uy berdi. Hozir mana shu uydan kelib o'tirman. Shu mening eng katta orzuim edi, chunki vatansiz uysiz yashash. Shuncha yil yashadim, bildim. Bermaydi deb o'ylagandim, umidim uzib qoldim. Birinchi eshitganingizda qanday his bo'ldi? Beradi deganda ash kuni kechpayt. Ammo uxlaganim yo'q. Ko'z oldimda o'sha ancha necha yil bo'lsa 20 yildan o'sha maktabda o'qib yurganlarim, hammasini kollejda o'qib yurganlarim, kollejdan chiqib o'sha mustaqil hayotga qadam qo'ygan yillar hammasi o'sha ko'zim oldidan o'tdi. Hammasi ortda qoldi degan ma'noda, chunki sabr qilmaganimda, misol boshqa ishlar bilan band bo'lganimda bilmayman kim bo'lib ketardim yoki nima bo'lardi. Davlat meni boqqanidan ham bir tomondan xursand bo'laman. Hech narsadan kam ko'z qilmadi. Qornimiz to'q, ustimiz but bo'lgan, o'qiganmiz, xohlagan to'garagimizga borganmiz. Bolalar uy degani nimasi bor xolos, boshqa hech narsa. Ko'chadagi oddiy bitta oila yashaydigan jamiyatdan farqsi yo'q. Avvalambo muhtaram prezidentimizga katta minnatdorchilik bildiraman. Qolaversa Andijon viloyati hokimligiga shu uy topshirishayotganda ham, intervyu olayotganda ham umuman gapirolmaganman, chunki bu narsani meni holatimga tushgan odam biladi.
boshqa odamga sezilmaydi, atrofdagilarga. Davlat bizga mana shuncha yil qarab, yana shuncha yil nima qilyapti, mehr ko'rsatyapti. Albatta Xudo xohlasa kelajakdagi rejalarimni faqat davlat ravnaqiga sarflayman.